Mana bu jiyanim rahmatli o'zi taxlagan shogirdi. Endi buni hali hech kimga nima qilmaganimizdik, aytganimiz yo'q edik. Mana Bekzod Nurmatovni shogirdi jiyanimizdi. Bu tank Klichka bilan, mana bu Klichka bilan chiqardi ringga. Xudo xohlasa yaqinda jangi bo'ladi. Hammamiz duo qilib qolamiz, omad tilab qolamiz. Yaxshi, hozir bor kuchini mehnat mashaqqat qilyapti, chunki mehnatning tagi rohat. Mehnat qilyapti. Xullas kalom, g'alabani tilab qolamiz. Jiyanimni o'zini shogirdi mana shu Eminni bitta yedenni shogirdi mana shu xorazmlik bola Samandar Raimboyev. Yaqinda jangi bo'ladi. Mana buni ham qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. I mana bu kanalga ham obuna bo'linglar. Bu ham jiyanimni nomiga ochilgan kanal. Mana shu Bekzod Nurmatov tank desa chiqib keladi. Хочу вам порекомендовать интересный канал. Автор канала – это брат нашего узбекского бойца Бекзота Нурматова. Который трагически скончался после спортивных соревнований. На канале Гараж УЗ вы найдете все самое интересное. Видео из жизни Бекзода Нурматова, автомобили, а также обычную жизнь узбека, походы на рыбалку и кулинария. Обязательно переходите по ссылке в описании и подписывайтесь.